Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttakim. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmatullahi ve berekatuhu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in siretini örgenişindeki keyingi dersimizi başlayınız. Dersimizin 5. mebahası vafo rahmetdendir. Fransız şahşunaslardan biri şunu dediydi Muhammed aleyhisselam hayat hakkında. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem halim, kalbi yumuşak ve büyük insan idi. Bugünkü suhbetimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in asırlar yıkayan muamelesi hakkındaki mavzu olur. Andalus hozirgi İspanya'nın hududu bo'lgan Müslümanların mamlakati. Andalus davlatinin oxirgi kunlarida Ornata shahrining hokimi shaharni nasroniy podshoh qashdalarga topshirishi haqida taslim bo'lgani va uni nasroniy qo'liga topshirish haqidagi bir sulhga qo'l qo'ydi. Bu mana shu kelishuv musulmonlarning dinini, sharafi, mollarini saqlab qoladigan 67 ta bandni o'z ichiga olardi. Musulmonlar shaharni topshiradi nasroniylarga. Ular musulmonlarning moli, joni, dinlari va sharafiga tajovuz qilmaslikka ahd qilishgan. Shunga 67 ta band bor. Ammo nasoralar bu ahdiga vafo qilishmadi. Shahar ularning qo'liga o'tganidan keyin bu berilgan va'dalari hammasi havoga ko'tarildi. Ülkeni, malı, mülkünü özlerine halal kılıçtı. Müslümanların mecburi suratta nasranilikke kaytarıldı. Bu hadise tarihte Mahakim-i Taftiş namı bilen koyan. Dinge yani nasranilikke mecburen Müslümanlarını kaytarışken. Şunu yakılıp İslam Andalus'ta avval ki bütün İspanya'da keyin yok bulunuşuyla alıp gelindi. Bu onların halı. Ama İslam umuman başka narsa. Hiç kaçan Müslümanlar bir halkını Müslüman buluştukça mecbur kıyanmaz. Gerçi cengi yengen bu sahan. Özlerini dine de kalıştığıyla ruhsat vergen. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahdiye vefa kılmazlıkını, ahdiye hıyanat kılıçlıkını Müslümanlarga mutlak haram kıyan. Gerçi bu ahd yoki va'da uruş vaqtida düşmanga berilgan bo'lsa ham. Hamda bu payg'ambarimizning ishi g'ayri dinlarga ko'rsatgan rahmat edi. Chunki uruş vaqtida düşmanga bergan ahdida ham musulmonni turishi shartligi ularga nisbatan qilingan adolat, ularga ko'rsatilgan rahmatdan edi. Rasululloh hech qachon ahdini buzmagan. Aksincha, har doim ahdiga vafo qilishda oliy namuna ko'rsatgan. Garchi dushmanlari ahdidan qaytgan bo'lsa ham ular xiyonat qilgan bo'lsa ham payg'ambarimiz hech qachon xiyonat qilganmas. Bu mavzuni bir necha matlablarga, qismlarga bo'lib o'rganamiz. Birinchi matlab Rasulullohga dushman bo'lgan kishilar Rasulullohning ahdiga vafodor ekanligiga o'zlari guvohlik berishgan. Dushmanlari Muhammad alayhisalom ahdiga vafodor ekanligiga guvohlik berishgan. Ibn Abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Bu hadis Imom Buxoridan keltiriladi. Payg'ambarimiz sallallohu aleyhi ve sellem Quraysh bilan Hudaybiya sulhiga kelishdi. Quraysh va musulmonlar o'rtasida 10 yilga tinchlik sulhi bitildi. Mana shu davrda Quraysh qabilasining sayyidi Abu Sufyon ibn Harb tijorat safari bilan Shomda edi. U Shomda turgan paytida Xiraql ham mana shu joyda edi. Payg'ambarimiz Xiraqlga yuborgan maktub yetib kelib turgan paytida Xiraql maktubdan xabardor bo'lgandan keyin ana shu Xiraql turgan shaharda arablardan bo'lgan biror bir odam bormi deb so'rab surishtirganida Qurayshning savdogarlari ana shu shaharda turganligini xabarni berishdi. Shunda Xiraql ularni chaqirtirdi. Abu Sufyon va uning hamrohlari bu mashhur qissa Xiraqlni oldida hozir bo'lishdi. Xiraql ichilarda, oraylarda ana shu o'zini payg'ambarman deyotgan kishiga nasl-nasab jihatidan eng yaqinrog'i kim deb so'radi. Abu Sufyon ibn Harb men dedi. Va Abu Sufyondan, ya'ni kofir bo'lib turgan holdagi Abu Sufyondan Xiraql Rum podshohi
Rasululloh haqida bir qancha savollarni so'radi. Abu Sufyan hamma savoliga to'g'ri javob berdi. Va ana shu Xiraqning so'ragan savollardan biri u xiyonat qiladimi deb so'radi. Abu Sufyan yo'q dedi. Xiraqil Abu Sufyandan shu so'ramoqchi bo'lgan barcha savollarni so'rab bu suhbatni nihoyalab aytdiki, sendan u, ya'ni Muhammad sollallohu alayhi vasallam xiyonat qiladimi deb so'radim. Sen yo'q deb javob berding. Rasullar ham payg'ambarlar ham shunday. Hech qachon xiyonat qilmaydilar dedi. Mana payg'ambarimizga dushman bo'lib turgan Abu Sufyon ibn Harb kofir bo'lib turgan holatida Rasulullohni hech qachon ahdiga xiyonat qilmaganligiga guvohlik beryapti. Ikkinchi matlab. Payg'ambarimiz sahobalarini xiyonat qilmaslikka buyurishligi. Rasululloh sahobalarning qalbida vafo xulqini paydo qilishlikka, buni tarbiyalashlikka doim haris edi. Hatto urush vaqtida ham. Sariyalarni yuborarkan payg'ambarimiz sahobalarni xiyonat qilmanglar dedi. Sahobalarga shunday dedi. Chunki musulmondan xiyonat degan xulq sodirligi bo'lishi mumkin emas. Bu faqatgina ahdga vafo qilishlik musulmonlarning o'rtasidagi bo'ladigan ish. G'ayri dinlarga yoki dushmanlarga nisbatan munqas sifat bo'lishi shart emas degan gap noto'g'ri. Hatto urush vaqtida bo'lsa ham, dushmanga bo'lsa ham musulmonlar bergan ahdini bajarishligi shart. Dar haqiqat bu, birodarlar, oliy payg'ambarning oliy nabaviy axloqi edi. Ahdga vafo qilishlik Rasulullohning nazdida o'ta bir muhim ishlardan edi. Agar bir kishi ahdiga vafo qilmay, xiyonat qilib ahdini buzgan bo'lsa, o'tirib olavering. O'tirib olavering. Ahdini buzgan bo'lsa Rasululloh bunday kishidan yuz o'girardi. Garchi bu odam musulmon bo'lsa ham. Qaytarib aytamiz. Musulmon kishi va'da berib, birov bilan ahdlashib, ahdini buzgan bo'lsa Rasululloh bunday kishidan yuz o'girardi. Payg'ambarimiz aytadilar. Man ammana rajulan ala damihi faqatala fa ana bari'un min al-qatil. Va in kana al-maqtul kafira. Bu hadis Imom Buxoriydan. Rasululloh aytdilar, kim bir kishining qoniga omonlik berib turib, ya'ni o'ldirmayman deb va'da berib turib, sen omondasan deb turib, o'ldirmaslik haqida ahd berib turib, so'ng uni qatl qilsa, bas men qotildan pokman. Ya'ni bunday odam mendan emas deyapti payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Garchi maqtul o'ldirilgan odam kofir bo'lsa ham. Jang maydonida yoki bir urush holatida musulmon kofirga, dushman bo'lgan kofirga seni o'ldirmayman, sen omondasan deb turib, keyin qatl qiladigan bo'lsa, Rasululloh aytayapti, bu mendan emas deb. Jang maydonida kofirga berilgan ahdga payg'ambarimiz vafo qilishga sahobalarni buyurgan. Sahobalarning qalbida mana shu sifat tarbiya topdi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu xalifalik davrida Forsda jang qilayotgan musulmonlardan biri bir Forsga qo'rqmadi dedi. Omonlik berdi-da, yetib olgandan keyin qatl qildi. Ya'ni men seni o'ldirmayman, qo'rqma deb turib, yetib borganda qatl qildi. Buning xabari Umar ibn al-Xattob roziyallohu anhu yetib keldi. Xalifa ana shu qo'shinning amiriga maktub yozib shunday dedi. Innahu balagani inna rijala minkum yatlubuna al-ajja al-kafir. Hatta idha ishtadda fil jabal wa antana yaqulu lahu la takhaf. Menga yetib keldiki, sizlardan bo'lgan kishilar kofirni talab qiladi, ya'ni quvib boradi. U kofir qochib, o'zini omonlikka olib chiqadi. Ya'ni bir toqqa chiqib oladimi, xolos o'zini omonlikka olib chiqadi. Shunda sizlardan bo'lgan bir kishi qo'rqma deydida, qachonki endi unga yetishga imkon topganda qatl qiladi dedi. Endi agar dedi sizlardan birortangiz shunday qilganini xabari menga yana yetib kelsa, Allohga qasam, bo'yniga qilich bilan uraman dedi. Qarang, musulmonni Umar ibn Xattob qatl qilaman deyapti, agar ahdini buzgan bo'lsa. Garchi bu ahdni kofirga bergan bo'lsa ham. Zamonamizda mana shu sifat bora-bora kamayib boryapti akalar. Ko'p aytaman bu gapimni, bugun ham qaytaraman. Sotdingiz mashinani faloncha so'mga. Va'dalashdi, savdo bitti. Ertasi kuni bitta undan ko'ra ko'proq pul beradigan xaridor kelsa, oshna
dadam o'zi aqd buzish bitta noto'g'ri ish. Yana yolg'on ham bo'ladi. Yolg'on gapirmasa xatar olamiz-da. Akam birovga va'da qilib qo'ygan ekan. Dadam o'zi minaman degan ekan. Xullas harom bo'ladi shu ish. Harom bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam va sahobalar bergan ahdini buzishlikni o'zlariga harom deb bilgan. Garchi bu va'dani kimga bergan bo'lsa ham ha biz bir-birimizga va'da beryapmiz-ku, bir-birimizga ahdlashyapmiz-ku. 8 ga boraman dedim yigitlar. Boring 8 ga. Agar bora olmaydigan bo'lib qolsangiz, uzr bo'lsa, nima bor qo'limizda? 15 minut aytib qo'ying burun. Men ketib turaveringlar, men ozgina kech qolib qolaman shekilli. 3-chi matlab musulmonlarning himoyasi, kafilligi, zimmasi birdir. Zimma degani arab tilida bir kişi ikkinchi kishini muammosini o'zining zimmasiga olishligi. Musulmonlar o'zini zimmasiga olgan xalqlarni himoyasi, tinchligi, erkinligi, xotirjamligi musulmonlarning bo'ynida degani. Ular Alloh va Rasulining zimmasida bu qavm deyilgan bo'lsa, demak, kim bularga tajovuz qilsa, Alloh va Rasulining zimmasini buzibdi degan so'z bo'ladi. Payg'ambarimiz hatto urush asnosida ham g'ayri dinlarga rahmatli edi. Shuning uchun biror bir musulmon jang maydonida biror bir kofirga men senga omonlik berdim, sen mening zimmamdasan desa, uning mana shu zimmasini payg'ambarimiz qabul qilar edi. Bu qo'mondonmi, ulug' sahobami, oddiy bir arabiymi, musulmonmi? Yo Rasululloh, men omonlik berdim bunga desa, tamam, uni gapi olinar edi. Musulmonlarning eng kichkinasi ham himoyamga oldim desa, eng katta musulmon ham buni tan oladi. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham mana shu birodari boshqa bir odamga bergan omonlikni ro'yobga chiqarishini talab qilardi sahobalardan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Zimmatul muslimina vahida." Musulmonlarning zimmasi birdir. "Fa in jarat alayhim jayratun fala takhfiruha." Agar bir himoya beradigan, bir omonlik beradigan musulmon bir kishiga omonlik bergan bo'lsa, uni omonligini buzmanglar. Senga biroq temaydi, men senga javob beraman dedimi? Temaylar unga. U kofirga bergan va'dasini amalga oshishiga yordam beringlar sizlar. Fa inna likulli ghadirin liwa. Chunki qiyomat kunida har bitta xiyonatkorning bayrog'i bo'ladi. Shu bayrog'i orqali taniladi. Ahdini buzganligi uchun xiyonatkor deyiladi va uni qo'lida bayrog'i bo'ladi. Bu xiyonatkor ekan deb turib taniladi qiyomat kunida. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mana shu dasturni musulmonlarning hayotida amaliy suratda tatbiq qildi. Bu faqat aytib qo'yiladigan chiroyli gap emas edi. Musulmonlar Makkani fath qilishganida Ummahani ikki mushrikka himoya va'da qildi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Makkaga kirganida qilich ko'tarmaganga qilich ko'tarmanglar deb buyurgan edi. Ikrima ibn Abi Jahl, Suhayl ibn Amr, Safvon ibn Umayya o'xshagan bir to'p Quraysh sayyidlari qilich ko'tarib chiqishdi. Ularga qarshi qisqagina olib borilgan jangda musulmonlar g'alabaga erishdi, qochib ketib qolganlar. Ana shu qilich ko'targanlardan ikkitasi qochib Ummahaning uyiga kirib Ajirina ya Ummahani. Ey Ummahani, bizni himoyangizga oling deyishdi. Ayol kishi. Ularni quvib bir otliq kelgan edi. Ummahani shunga chiqdi-da, ular meni himoyamda dedi. Muslima edi Ummahani. Quvib kelgan otliq Ali ibn Abi Talib edi. Shunda payg'ambarimiz Ali aytdi, Rasululloh bir hukm aytmagunicha uydan chiqishmay tursin dedi. Ayol kishini so'zi o'tyapti. Chunki muslimada u. Men omonlik berdim desa, Ali ibn Abi Talibdagi ulug' sahoba hech narsa qilmayapti. Rasululloh bir hukm aytmagani uchun uydan chiqishmay tursin dedi. Ummahani payg'ambarimiz oldiga kelib, "Ya Rasululloh, onamning o'g'li kim?" Ali ibn Abi Talib. "Men himoyamga olgan kishini qatl qilaman deyapti" dedi. "Men himoyamga oldim u kalasini" dedi. "Bu egalasi kim edi?" "Qilich ko'tarib chiqarganlar" dedi. Musulmon qo'shiniga qarshi qilich ko'tarib chiqqanlar edi. Bular qatl qilinishlik kerak edi. Ammo bir musulmon ayol himoyamga oldim desa, payg'ambarimiz aytibdilar,
Qada ajarna man ajati ya ummahani. Siz kimga omonlik bergan bo'lsangiz, biz ham unga omonlik berdik. Ya'ni bir musulmona bergan ahdiga vafo qilishligiga yordam beryapti. Ayolni himoyasini tan olyapti. Bu payg'ambarimizni mushriklar bilan bo'lgan janglarda ko'rsatgan go'zal axloq dengizidan bitta tomchi edi xolos. Rasulullohning hayotini o'qisangiz, bunga o'xshagan mavqiflar to'lib toshib yotibdi. Biz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayotini o'rganib, u zotni yaxshiroq tanishimiz kerak. Tanishligimiz u zotni yaxshi ko'rishimizga olib boradi. Va mana shu muhabbat siz bilan bizni Allohning muhabbatiga olib boradi. Rasulullohning bu xulqini, axloqini faqatgina anbiyolarning xulqi deb ta'riflash mumkin xolos. Chunki dushmanga shuncha rahim shafqat ko'rsatyapti. Dushmanga. Darsimizning 5-chi fasli Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning asrlarga ko'rsatgan rahmati. Asrlar kimlar? Asrlar musulmonlar tiriklayin qo'lga tushirgan dushmanlarning jangchilari. Jangda qo'lga tiriklay olingan kishilar asr deyiladi. Yana fuqaholar bu asir degan lafzni kimlarga nisbatan ishlatgan? Bu ta'rif modomiki adovat qoyim bo'lib tursa, urush bo'lish ehtimoli bor bo'lsa, jang asnosida yoki uning nihoyasida yoki fe'lan urush qilmagan bo'lsa ham, dushman jangchilaridan qo'lga tushirilgan barchalarga va ularning hukmida bo'lganlarga ishlatilinadi asir. Yana fuqaholar aytadi, agar harbiy kishilar islom hovlisiga, ya'ni g'ayri din bo'lgan harbiy kishilar islom hovlisiga omonlik olmasdan kirgan bo'lsa, jang vaqtida, urush vaqtida musulmonlardan omonlik olmasdan kirgan bo'lsa, tutib olinsa, bular ham asirda bo'lishgan. Yana asir deganda musulmon kishi g'ayri din qo'shinni qo'liga tushib qoladigan bo'lsa, bu ham asir bo'ladi. Inshaalloh asirlarga bo'lgan rahmat degan mabahasni, faslni quyidagi mabahaslarni o'rganamiz. Islom paydo bo'lgan vaqtda va undan keyin, undan oldin olamdagi asrlarning ahvoli qanday bo'lgan? Ikkinchi mabahasimiz Rasulullohning huzuridagi asrlarni avf qilishlik mabdasi. Uchinchisi Rasulullohning asrlarga bo'lgan muomalasi. Birinchi mabahas İslam paydan bo'lgan vaqtda va undan avval asrlarning ahvoli qanday edi? Mana endi islomni qanaqa muomala qilayotgan bularga? Mashhur ingliz adibi Bernard Shaw shunday deydi. Agar Muhammadga o'xshagan bir kishi hozirgi olam boshqaruvini qo'lga olsa, mushkulalarni hal qilishda albatta muvaffaqiyat erishadi. Endi siz bilan biz o'zimizni muammoimizni olaylik. Har bittamiz xonadonimizdagi muammolarda hammasini yechimi faqatgina islom. U bolasi ko'p pul topib hamyoqda besh qilib olganda yaxshi bo'lib ketmaydi hayot. U pulga bog'liq emas. Chunki puli borlarda ham muammosi o'ziga yetarli. Muammoning yechimi faqat islom. Islom paydo bo'lishidan oldin asrlar. Ular albatta qatl qilingan, jangda tushgan asr yoki olihalar uchun qurbonlik qilingan. Keyinchalik ularni o'ldirib olgandan ko'ra qul qilib sotishlik foydaliroq ekanligi ko'rilgandan keyin asrlar qul qilib sotilinadigan bo'lgan. Asrlarga shafqatsiz muomala qilishida tarixda qarasak, Fors va Greklar misli ko'rilmagan yomon muomalani qilgan ular asrlariga. Azoblagan, qiynagan, hatto qatl qilishlikka olib borgan. Bu ularning holati. Islom esa butunlay boshqa narsa. Odamzod tarixida davom etib kelayotgan bir insoniyat tarixini qarasangiz, urush doim bo'lib kelgan. Urushayotgan ikki tarafda bittasi albatta g'olib, bittasi mag'lub bo'lgan. G'olib taraf mag'lub tarafni hamma narsasi yeb yurgan. Moli, oilasi, farzandlari, hatto agar tirik qolsa shu mag'lub odamni o'zi ham g'olibning mulkiga aylangan. Mana shu asir bo'lgan mag'lub tomon kishisi o'zini ozodligidan mahrum bo'lgan, o'zini ustida biror bir narsaga ega bo'lmagan. Endi asir olgan odamning xulqi, dini, zamiri, axloqi qanaqa bo'lsa,
asrga qilgan muomalasi ham shunga yarasha bo'lgan. Endi asr olgan odam axloqli bo'lsa, muomalasi axloqli bo'lgan. Agar badxulq bo'lsa, muomalasi ham badxulq bo'lgan. Asrlarga qilingan muomala har bir zamonda, har bir makonda har xil bo'lgan. Birinchi matlab Yahudilarning urush asrlariga qilgan muomalalari. Yahudlarni urushda olgan asrlarga qilgan muomalasi qanday bo'lgan? Yahudilar o'zlarini eng oliy xalq va boshqa millatlardan ajralib turadigan el deb bilishadi. E'tiqod qilishadi. O'zlarini bunday ajralib turishligi Rob tomonidan berilgan ne'mat deb ishonishadi. Ularni qo'lidagi o'zgartirilgan Tavrotda shunday deyiladi. Tavrotni o'zgartirib tashlashgan, shu o'zgartirilgan Tavrotning sifru tasniyasida shunday deyiladi Yahudlarda. Sizlar ilohingiz Robning farzandlarisiz. Chunki sizlar Rob uchun ilohiy. Chunki sizlar Rob uchun muqaddas elsizlar. Yer yuzidagi jamiki xalqlar ustida xos millat bo'lishingiz uchun sizlarni tanladi. Robning farzandlarisizlar, hammadan oliysizlar, hammadan oliy bo'lishingizlarni tanladi. Ular shunda deb e'tiqod qiladi. Hammadan afzal deb biladi o'zini. Shu e'tiqodiga ko'ra Robning ularga bergan va'dasini ro'yobga chiqarish uchun yer yuzida yashayotgan millatlarni qul qilish kerak. Bunga yetishishning eng oliy vositasi esa urush. Shu sababli yahudiylarning boshqa millatlarga olib borgan urushlari vayronagarchilik urushlari bo'lgan. Bu urushlardan maqsad bashariyatni yo'q qilish, ularni xorlash yoki qul qilishlik. Ular mana shu o'zlarini qo'lidagi kitoblardan shu e'tiqodiga hujjat keltirib shunday deyishadi. U kitoblarda shunday deyiladi. O'sha shahar ahlini qilich bilan urasan. Yana undagi bor jonivorni ham qilich bilan urasan. Uning barcha narsalarini shahar o'rtasiga yig'asan. Shaharni va uning barcha narsalarini iloh Rob uchun o't bilan kuydirasan. Toki u, ya'ni ana shu shahar, unga biron narsa qurilmaydigan bir balandlikka aylanib qolsa. Yahudilarning sifru tasniyasida Tavrotdagi shunday deyiladi. Agar yahudlar qaysidir bir qavm bilan urushib sulhga kelgan bo'lsa ham, bu sulhidan maqsadi dushmanni qul qilish va yerni egallab olish. Bu sulhni nomi sulh bo'lgan. Ko'ring, payg'ambar alayhisalom u bilan urushayotgan kofirga sen omondasan deb va'da berib turib, ahdida turmay qatl qilsa men undan pokman deyapti. Rasululloh olib kelgan manhajni ko'ring, programmani. Va bularning kitoblarida yozilgan e'tiqodni ko'ring. Yana sifr tasniyasida shunday deyiladi. Yahudlarga shaharni vayron qilish uchun unga yaqinlashgan vaqtingda uni, ya'ni shahar ahlini sulhga chaqir. Agar shahar ahli sulhga ijobat qilib, senga eshiklar ochilsa, unda mavjud bo'lgan barcha el senga bo'yinsunadi va senga qul bo'ladi. Agar senga taslim bo'lmasdan urush qilsa, bas uni qamal qil. Agar ularni Rob sening qo'lingga topshirsa, bas hamma erkaklarni qilich bilan ur deyiladi ularning kitobida. Yahudlarning urushlari vahshiyona urushlar, niyatlari boshqa xalqlarni bo'yinsundirish. Mana sifr tasniyasini Ishoq yiymasida aytiladi yana. Agar dushmaningga qarshi urushgani chiqsang va iloh Rob ularni senga topshirsa, mag'lub qil. Ulardan asr olsang, asrlar orasida surati chiroyli bo'lgan bir ayolni ko'rsang, u bilan aloqa qilsang va uni o'zingga zavja qilsang, uni o'z uyinga kiritgan vaqtingda sochini va tirnoqlarini olib tashla. Undan sabiy kiyimini yechib tashla. Bu yahudlarning asrlar bilan qilgan muomalasi. Ikkinchi matlab, ana shu davrdagi, olamdagi davlatlar urush asrlariga qilgan muomalasi. Endi u davrdagi asrlarga qilingan muomala, bir joydagi muomala, boshqa joydagi muomaladan ko'pim farqi masala.
Oyat o'tganimizdek yo so'yilgan, qatl qilingan yoki qurbonlik qilingan yoki qul qilib sotib yuborilgan. Asrlarga shafqatsiz muomala qilgan xalqlardan Fors va Greklar, Yunonlar. Ular o'z asrlarini xorlar edi, mehnat mashaqqatga solar edi, hatto xohlasa o'limga ro'baro qilardi. Rum. Qulni egasi qulni tirik qo'yish yoki o'ldirishlik haqqi uni qo'lida edi. Xohlasa tirik qo'yadi, xohlasa o'ldiradi. Bu Rumdagi qullarning adadi shu darajada ko'p bo'lganki, ayrim muorixlar aytishadi, Rumdagi ozod odamlarning sanog'idan ko'ra qullarning sanog'i 3 barobar ko'p bo'lib ketgan. 3 barobar ko'p bo'lgan. Insonni hayron qoldiradigan narsa shuki, rumliklar o'z qullarini ko'ngil xushligi uchun ishlatishardi. Ya'ni vahshiy hayvonlar bilan qulni bir qafasga qamab qo'yardida, boyagi vahshiy hayvonlar bu qulni tutib, ov qilib, yeb tugatayotganligini ko'rib huzurlanishardi. Birini ikkinchisini qo'li bilan o'ldirib tomosha qilib huzurlangan yoki o'sha shermidi, arslonmidi, yo'lbarsmidi, qanaqa vahshiy hayvon bor. Shular bilan qafasga tiqib qo'yib, ikkalasi bir-biri bilan urushganini ko'rib tomosha qilgan. U ham kimidir aziz bolasi edi, kimidir otasi edi, kimidir kuyovi edi, kimidir inisi edi. Bu qullarga mana shunday muomala qilishgan. Bundan ham xunigish, mana misol uchun aytadigan bo'lsak, imperator Vespasian davrida bo'lgan. Bu davrda Rum qo'shini Quddusni qamal qilgan. Ular endi Urushalim derdi ekan yahudlar, Yerusalim endi hozirgi tilda. 5 oy qamal qildi Rum qo'shini Quddusni. Va mana shu qamal qilishlik 5 oydan keyin milodiy 70-yil sentyabr oyida nihoyasiga yetdi, shahar mag'lub bo'ldi. Va bu mag'lubiyat shahar ahli tarixda misli ko'rilmagan xorlikka ro'baro qildi ularni. Mana shu mag'lubiyat. Rumliklar yahudlarni hammalarini mag'lub qilib asir qilganidan keyin erkaklariga ayol va bolalaringni qatl qilasan, shunda tirik qolasan deb shart qo'ydi. Qo'rquvdi qattiqligidan, hayotdan bo'lgan umiddan shunday qildi yahudlar. Endi naq erkaklari qolganidan keyin rumliklar qur'a tashlashdi. Ikkita odamni turgizadi, qur'a tashlaydi. Kimga qur'a tushsa sherigini o'ldiradi. Mana shunday qilib ularni xor qilib, qirib yo'qib tashladi. Mana bu ularni asrlarga qilgan muomalasi. Quddus yahudlari hammasi qirib tashlandi, davlatlari yo'q bo'ldi. Ulardan faqatgina qochib ketganlari yoki uzoq yerda yashaganlarigina tirik qolishdi. Mana birodarlar, Islom paydo bo'lgan vaqtda va undan avval asrlarga odamlar qanday muomala qilgan? Ayrim misollari. Hind. O'sha davrda ko'zga ko'ringan davlatlardan Hind deb aytiladigan bo'lsa, jangda asir tushgan kishi 4-chi tabaqa, shudra tabaqasiga tushadi. Bu odamlarda tabaqaga bo'lishgandi, 1-chi tabaqa, 2-chi tabaqa. Bu shudra degan tabaqa, birodarlar, hayvonlardan pastroq bo'lgan tabaqa edi. Jangda asir olingan kishi hindlarda hayvondan pastroq tabaqada edi. Mana ruhoniy kishilari bo'lgan brahmanlar, shu brahmanlarga pul olmasdan xizmat qilishligi bu shudralar uchun sharaf ekanligi qonunlarida aytilgan. Qonun shunday bo'lgan. Endi itni, mushukni, boyo'g'lini yoki boshqa bir jonivorni o'ldirgan kishiga qanday jarima qo'llansa, mana shu shudrani o'lgan kishiga ham shunday jarima qo'llanardi. Arab qabilalarining urushlari. Arab qabilalari bir-birlan tinimsiz urush olib borgan. Bu qabilachilik, urug'chilik da'vosi bilan bo'lgan, oxiri yo'q edi. Janglarda asir tutilgan kishilar, ularning ayol bolalari asir olinardi, mol mulki o'lja qilinardi. Arablarda biror marta asirni qo'yib yuborishlik, unga murovat qilishlik bo'lgan emas. Yana bu urushlarchi arablar orasida ularni iqtisodini, ularni bozorini yurgizadigan bir mol edi.
Çünkü kul savdası nihayet bir fayda keltiradigan savda hisoblanadi. Endi şu urush doimiy bo'lib tursa, demek savdo moli bor. Bu davomiy bo'lgan urushlarga Avs bilan Hazrat o'rtasidagi janglarda aytish mumkin. Yoki Makka yaqin bo'lgan Bakr va Xuzoa o'rtasida bo'lgan janglarda aytishimiz mumkin. Bugungi kifoya qiladi. İnşallah keyingi juma Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem janglarda tushgan asirlarga qanday muomala qilganligini bir qancha misollarni o'qiymiz. Va bugun o'qigan İslomdan tashqari bo'lgan xalqlarda qilgan muomalasi bilan Rasulullohning qilgan muomalasini solishtirib ko'ramiz. Aqulu qawli hada va astagfirullah li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى وشبه سيد الأيام وحج المساكين والجمعكين هم مزين وباريخسن رسول الله صلى الله عليه وسلم من حياتك رحمة بجن 29-cı درسiniz رسول الله من حياتك بيت سوز Rahmat degan so'zni tafsirini ko'rib chiqyapmiz. Bu darslarimizning asosi boshlanishi Alloh taoloning Qur'ondagi ushbu oyati edi. Astaidu billah va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dar haqiqat biz sizni ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam butun olamlarga rahmat qilib yubordik. Mana shu rahmat degan so'zni tafsirini ko'rib chiqyapmiz. Darsimizning keyingi bo'limi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ni asırlarga bo'lgan rahmati. Ularga ko'rsatgan marhamati. İngiliz filosoflardan biri shunday deydi. Avf qilish insonning shaxsiyatidagi bir gavharki, u kishining oliy janobligiga dalolat qiladi. Sizga nisbatan bir noto'g'ri ish qilgan kishini avf qilishlik bu İnsonni oliy janob ekanligiga dalolat qiladigan bir sifatlardan. Va mana shu avf qilishlik bora-bora ko'tarilib ketyapti odamlar orasida. Sizni biror-bir so'kib ozor beradimi yoki bir boshqa bir yo'l bilan qalbingizga bir ozor beradimi? Avf qo'yishlikdan ko'ra jazolab qo'yishlikka hozir odamlar ko'proq moyil bo'lib ketganmiz. Ammo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nafaqat musulmonlarga, balki dushman bo'lgan mushriklarga qilich ko'tarib kelib, jang qilib payg'ambarimizga qarshi asr tushib qolganlarga ham Rasululloh rahmatli bo'lgan. Mana shu haqida suhbat qilamiz. Qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Fukkul ani va at'imul jaya va udul marid. Imom Buxoriydan. Payg'ambarimiz aytganlar, asrni ozod qilinglar. Ochni taomlantiringlar. Kasalni ziyorat qilinglar. Ya'ni imkon boricha asir ozod qilinishligi kerak. Mana o'tgan darsimizda Rasululloh bir qancha asrlarga qilgan muomalalarni ko'rdik. Mana inshaalloh bugun davom etamiz. Imom Ahmaddan keltirilgan hadis payg'ambarimiz oldiga bir kishi kelib aytdiki, "Ya Rasululloh, allimni amalan yudkhilunil jannata." Ya Rasululloh, menga meni jannatga kiritadigan bir amalni o'rgating dedi. Payg'ambarimiz aytdilar, لَاِنْ كُنْتَ اَقْصَرْتَ الْخُطْبَةَ لَقَدْ اَعْرَضْتَ الْمَسْأَلَةَ اَعْتِقِ النَّسَمَةَ وَفُكَّ رَقَبَةَ Peygamberimiz dediler, eğer hutbanı kısa kılsın, tahkik mas'aladan yüz o'girasan. Bu oranda yani hutba degende, minberdeki mas'alanı hem düşünüş mümkün, peki bir umuman adamlarga bir hitap kılıp gapirişliği hem düşünüş mümkün. Azra gapirsin, avaldan sonradan azra, yani azad aman bulasın. Jonni ozod qil, bo'yin egasini qulchilikdan bo'shat. Payg'ambarimizdan bu so'rayotgan kishi yana so'radi, "Ya Rasululloh, bu ikkalasi ham bitta narsa emasmi? Qulni ozod qilish bilan bo'yinni bo'shatishlik, inson bo'ynini qulchilikdan bo'shatishlik." Payg'ambarimiz aytdilar, "Yo'q. Jonni ozod qilish yolg'iz o'zing ozod qilishing. Ammo bo'yin egasini qulchilikdan bo'shatishing, uni bo'shatilishiga yordam berishing." Ya'ni ikki bo'lib aytadi. Ikkalasi ham bitta narsa, qulni ozod qilishlik. Birinchisi qulni o'zing ozod qilib yuborishlik, imkoniyating bo'lgan paytda o'zing qulingmi yoki boshqami. Ikkinchisi bir qulni ozod bo'lishligiga yordam berishliging dedi.
Demek ki Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kulçiligini yok buluşigini haklıydı. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in alıp olgan siyasatı kulçiligini kötelişigiyi alıp oradı. Asırlarını avf etiş, onlarca muruvvat kılıçlik, yakşı muamala kılıçlikke Peygamberimiz ündadı. Ve bu ündavı ayet koyu bilekin amal kılınmıydıgen çıralı söz mesele. Belki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatı da vakiyi her günü bulup duruyen işidir. Biz itildi reyanlı işidir. Şunu desin o sonra düşünemiz. Peygamberimiz ayetleri kop koymasıdır. Belki fiilen amalda kürsetelidir. Rasulullah'ın hayatı da asırlarga kılgen muamelesinde bir acayip görünüşleri var ki köpçilik adamlar ayeti verse, eşitse ya onca lemez dur de akılları bağır kımıydı. Asırlarga o peygamberimiz kançalıya rahmetli boyun. Yani peygamberimizi bu kürsetken rahmetli şey onaka mecburiyet yüzeseden bir nailajlıydan has bir halatke karab durup ara çürede kıp koyulan yanıya rahmetmezsedir. Belki Peygamberimizin huzurunda daimi menhec, daimi sünnetidir. Bir madde, iki madde kafiyeti zor boyunca azat kıvarıp durup, başka payet, başka şey çıkmasıdır. Daim asırlarga rahmet bilen muamele kıyın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İnsaniyet tarihi de bunge oşuyan misallarını o tarihçiler keltiram edilmadır. Bu fakat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatı da var. Bana bir kança misallarını görüp çıkarmış. Nahla sariyası. Birinci matlabımız. Nahla sariyası da Müslümanlar ikide müşrikine asır alıştı. Bu sariye hicretin ikinci yılı Recep ayda bu yanıdır. Ana şu ikkala kişi Medine'ye op gelindi. Bana ikide asır. Kureyş'ten. Birinci matta Müslümanlar ikide adamı asır tutup gelişti. Hakem ibn-i Kisan ve Osman ibn-i Abdullah. Hakem ibn-i Kisan Müslümanlarda kurada asır bulturarken müşrik, asır, Peygamberimizin hulku, Müslümanlarına bu asırlarga bugün muamelesini körüp İslam getirdi. Ama Osman ibn Abdullah ise Mekke'ye kaytip gitti, keyin azat kılındı. Müşrik halatı da ölüp gitti. Hakem ibn Kisan 4. yılı bir mağruf faciası da şahit bugünüce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i aldı da türdü. Bana Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e 13 yıl Mekke'de azar aziyet yetkizgen Kureyş kabilesinden iki de adam asır düştü. Bana çünkü aziyet görüşgeni yakalamasından Peygamberimiz bu iki kişiye yaman muamele kımadı. Ve Müslümanlarına hem bu nasadan kaytardı. Bu mesela alamına olsa buladı. 13 yıllık azab, meşakkat, kança sahabalarını katıl kıyken bu seyem şu müşkilerden düştü. Asır mı? Asırge lütfüle muamele kılınırdı İslam'da. Kim bu işten katli nezavası? Çünkü Müslümanların kolu geçişken asıl. Bu halat bana birinci ikide asırge Peygamberimiz bunda muamele kıyandı ki Resulullah asırlar bulan kılavgen işi kendi buluşunu işini başıdan hamage talim verip koydu. Şunlarla ki birinci çüşken asırlar geçişinde muamele kılındı ki bundan keyin hakkan bir asırlan bizi kılavgen muamelemiz bana şunu deyip oladı. Bana şu nesnede Müslümanlığa Peygamberimiz talim verdi. İkinci matlab, Badr'da düşken asırlar. Hemenimizde malum siyret derslerinden Kureyş müşrikleri bilen Müslümanlar ortasında fiilen sadır boyan birinci gazat bu Badr gazatı. Müslümanlar adada az buluşuyu karamazdan müşriklerin üstüden galip buluştu ve onlardan 70 kişini asır alıştı. Bana şimdi Nahla sariyasida ikkita müşrik, Kureyşlik qo'lga tushgan bo'lsa, mana endi 70 ta müşrik qo'lga tushib turibdi. Qilich ko'tarib musulmonlarning ustiga kelgan müşriklardan 70 tasi asir bo'lib turibdi. Asirlarga qanday muomala qildi payg'ambarimiz? Bularda nima qilish haqida payg'ambarimiz maslahat so'radi sahobalardan. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu aytdiki, "Ya Rasululloh, bu müşriklar, asirlar bizni qarindosh urug', amaki aka uka urug'larimiz dedi. Men ulardan fidya olishni to'g'ri deb ko'ryapman. Ulardan biz olgan narsa biz uchun kofirlarga qarshi quvvat bo'ladi. Shoyat Alloh keyinchalik hidoyat qilsa ular ham islomga kirsa dedi. Payg'ambarimiz bu hadisni Umar ibn Xattob rivoyat qiladi. Ma taro ya ibn al-Xattob. Ey Xattobning bolasi,
Siz nimani to'g'ri deb bilasiz? Umar ibn Xattob nima dedi? Yo Rasululloh dedi. Men Abu Bakr ko'rgan narsani to'g'ri deb ko'rmayapman dedi. Menga falonchini bering dedi, o'zini urug'idan bo'lgan bir kishini. Aliga akasi Aqilni bering. Hamzaga qarindoshlaridan falonchini bering va hammasi qatl qilsin ush qo'lga berilganlar dedi. Alloh taolo ko'rsin, mushriklarga nisbatan qalbimizda hech qanday shafqat yo'qligini dedi. Ammo payg'ambarimiz Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu'ni ra'yini oldi. Umar ibn Xattob hammasini qatl qilishligini xohlagan edi. Va mana shu ray keyinchalik to'g'ri ekanligi Qur'onda oyatlar bilan sobit bo'ldi. Ammo payg'ambarimiz ularga rahmat ko'rsatishlik, ularni qatl qilmaslik fikriga quloq soldi. Mana shu mavqifdan keyin mushriklarga nisbatan yumshoqlik qilgani uchun Alloh taolo payg'ambarimizni ushbu oyatlar bilan itob qildi birodarlar. Astagfirullah billah. Laula kitabun minallohi sabaq lamassakum fima akhadhtum azabun azim. Agar dedi Alloh taolo. Agar Allohning hukmi azalisida bilmasdan qilingan xatoni kechirishlik yozib qo'yilmaganida edi. Albatta sizlarga tovon olganlaringiz sababli ulug' azob yetgan bo'lar edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ulardan fidya olib ularni qo'yib yuborishligini aytdi. Endi bu oyatlar, birodarlar, mana shu payg'ambarimizni shu hukmidan keyin tushdi. Fidyaning miqdori turli bo'ldi. O'zi hozir aytyapmiz-ku, o'zi umuman fidyani gapirmasdan qatl qilib yuborganida Alloh taolo noto'g'ri qilding demasa ekan. Birinchi marta asr tushganda musulmonlar yumshoqlik qilishni kerak emas deb turibdi Alloh taolo oyatda. Ha endi noto'g'ri bo'lgan ekan, qatl qilaylik endi degani yo'q payg'ambarimiz. Fidya olamiz deb e'lon qilganida shu ra'yida qoldi. Endi fidyaning miqdori, fidya bu pul berib o'zini ozod qilib ketishlik. Turli bo'ldi. Masalan, Abu Sufyon ibn Harbning o'g'li payg'ambarimiz uni bekorga qo'yib yubordi. Sababi Abu Sufyon Makkaga umra qilgani kelgan Sa'd ibn Nu'man roziyallohu anhu'ni tutib bog'lab asir qilib qo'ygan edi. O'g'limni qo'yib yuborsa, men ham qo'yib yuboraman degan. Shuning uchun payg'ambarimiz uni o'g'lini qo'yib yubordi. Asirlarning orasida badavlat kishilar bor edi. Ular o'zlarini ozod qilgani puli bor. Rasululloh ularning moddiy holatiga qaradi. Abu Vado'ga o'xshagan boy kishilardan bittasi, mana Abu Vado'ni 4000 dirham bilan ozod qildi. Abu Aziz, bu ismi Zurora ibn Umayr, bu Musob ibn Umayrning inisi. Onasi boy ayol edi, katta pul berib ajratib oldi. Abbos ibn Abdulmuttolib, mushriklar tomonidan kelib asir tushgan edi, payg'ambarimizning amakisi 100 uquya oltin to'lab o'zini ozod qildi. Aqil ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talibning akasi. Unga 80 uquya oltin to'landi. Endi bu pul yo'q edi buni, lekin Abbos to'la bergan edi. Ayrimlar esa 40 uquy oltin bilan o'zlarini ozod qilishgan bo'ldi. Ammo asirlarda ichida pul yo'qlari ham bordi. Ular nima qiladi? Agar u asirlar o'qish yozishni bilsa, musulmonlarga o'qish yozishni ta'lim berib qo'ysa, ularning fidyasi shu edi. Demak, qarang, ilm ham pul bo'lgan ekan. Mana Badr g'azovatidan keyin mana bir yil o'tmasdan asirlarni hammasi ozod qilindi. Bunga dalil Uhudga mushriklar kelganda 3-yili asirlar haqida hech qanday gap bo'lmagan edi. Demak, payg'ambarimiz bir yilda asirlarni ozod qilib yubordi. O'zi asirlar nima qilinar edi avvallari? Qul qilib sotib yuborilardi. 3-chi matlab. Hudaybiya asirlari. Hijratning 6-chi yili Zulqa'da oyida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam umra qilishlik niyatida 1400 kishi bilan Makka-i Mukarramaga qarab chiqib bordi. Rasulullohning tuyasi haram hududiga yetganda haramga kirmasdan yerga yotib oldi. Va mana shu joyda mashhur Hudaybiya sulhiga kelishildi. Quraysh payg'ambarimizni haramga kirishini xohlamadi. Urushgani keldimi, umra qilgani keldimi, niyatini bilishlik uchun bir qancha odamlarni jo'natdi. Xulosa, Urva ibn Mas'ud as-Saqafi ularga Muhammad bilan sulhga kelishinglar degan taklifni aytganda ko'nishdi va sulhga kelishishadigan bo'ldi. Ammo yana ham
Peygamberimizin niyetini yaşırağı bilişik için 40'ta adamı keçkurunda Müslümanlar turgan tomayı karab yönetişti. Bırak da Müslümanı tutup gelişse, urup, onu sorakka tutup, hakiki niyetini bilişlik. Peygamberimiz kuşuyor sallallahu aleyhi ve sellem. Kuşuyor turgan idi. O 40'ta adamı keletkenden haberdar oldu da bir cema Müslümanlığa büyürüdü. Kurallarımdan turuştu. Haligiler bitti adamı tuttuğumuzda gelip, özleri tutulup asır o kalıştı. Bana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem asıl bu düşkün bu kişilerini Kureyş'ini özünü etkenliğe köndürüşü için bir asbab kımadı. Eğer bizi kirgizmeseler bana onlarda katıl kılamız demedi. Ne makıldı? Koyup yuvardı. Biz Umre'ye yeni geldik, uruşkenliğe yanımız yok. Bizge Kâbetullah yolunu açıp koyular dedi. Lekin hulasa etkenimizde Hudaybiye sulhu tüzüldü, Müslümanlar kaytıp geçti. 4-chi matlab Makka asrlari. Sira darslaridan ma'lum hammamizga 8-chi yil, Hijratning 8-chi yili Ramazon oyida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Makka mukarramani fath qildi. Undagi hamma kishi payg'ambarimizga bo'yin egdi. Endi payg'ambarimiz xohlaganini qilishi mumkin. Chunki qarang, 13 yil Makkada turganda Quraysh dushmanlik qildi. Rasulullah 8 yıl Madinada turganda Quraysh düşmanlık kıldı. 21 yıl düşmanlık kılgan kabile tolaligacha peygamberimizi koluga öttü. Endi xohlaganini qilishi mümkün. Endi xohlaganini qilishi mümkün. Ötken dersimizde aytdik. Yahudiler asırlarga qanday muomala qilgan, qanday e'tiqodda bo'lgan. Hammasini qirib tashlaysan degan. Boshqa xalqlarni qul qilib sotib yuborilgan. Endi peygamberimiz 21 yıl düşmanlık qilgan kishilarga qanday muomala qildi? Payg'ambarimiz Qurayshni hammasini yig'di. Yig'ib turib, ularga ya ma'ashara Quraysh, innalloha qad adhaba ankum nakhwatal jahiliyya va ta'azzumaha bil aba. Ey Quraysh jamoasi, albatta Alloh sizlardan jahiliyat g'ururini va otalar bilan faxrlanishni ketkizdi. Insonlar odamdan tarqalgan. Odam esa tuproqdan yaralgan. So'ngra ushbu oyatni o'qidi. Astaudu billah. Ya ayyuhannas, inna khalaqnakum min zakarin va unsa va ja'alnakum shu'uban va qaba'ila lita'arafu. Ey insonlar, Hujurat surasi. Ey insonlar, dar haqiqat biz sizlarni bir erkak va bir ayoldan yaratdik. Hamda bir-birlaringiz bilan tanishinglar, do'st birodar bo'lishinglar uchun sizlarni turli tuman xalqlar va qabilalar elatlar qilib qo'ydik. Inna akromakum indallohi atqokum. Albatta sizlarning Alloh nazridagi eng hurmatliligingiz taqvodorrog'ingizdir. Ya'ni bu o'rinda Qurayshdanman, Banu Hoshimdanman, Banu Mahzumdanman deb faxrlanishlik johiliyatni da'volaridan. Hamma odamdan, odam esa tuproqdan. Shuning uchun bir millat ikkinchi millatni oldida bir narsasi bilan afzal deb deyilmaydi. Millati qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar. Allohdan ko'proq qo'rqyaptimi? Shu odam Allohga mahbubroq. Shu narsani tushunib olishlik kerak. O'lchovlarda to'g'rilab olishlik kerak. So'ngra bo'yniga taslim bo'lib nima hukm chiqarar ekan deb qo'rqib xavotirda turgan Qurayshga qarab, "Ya ma'shara Quraysh, ma tarawna anni fa'ilun fikum?" Ey Quraysh jamoati. Hozir men sizlarni nima qilaman, nima deb o'ylaysizlar? Ular aytishdi, "Xoyro, Ahun Karim, Ibn Ahin Karim. Yaxshi muomala qiladi deb o'ylaymiz" deydi. Chunki siz bizni Karim birodarimizning Karim farzandisiz. Shu gapi yetdi. Yalinib yolvorishmadi, tiz cho'kishmadi, kechirim so'rashmadi. Yaxshilikni qiladi kutyapmiz. Siz yaxshi odamsiz deyishdi. Payg'ambarimiz aytdilar, "Izhabu fa antumut tulaqo." Ketaveringlar ozodsizlar. "Izhabu wa antumut tulaqo." Ketaveringlar sizlar ozodsiz. Demak, sizlar ozodsiz deyapti. Ozod bo'lishdan avval qul edi ekanda bular. Bular asir edi ekanda. Qul o'rnida ekanda. Payg'ambarimiz mana shu Qurayshni bir og'iz gapiga nima qildi? Kechirib qo'yib yubordi. Tarixda bo'lganmi bir qavm ikkinchi qavm ustidan g'olib bo'lib, hamma yog'ini egallab turgan paytda, taslim bo'lib turgan paytda birortasini, bitta sochini qimillatmasdan, bir og'iz qattiq gapirmasdan ozod qilib olishligi bo'lganmi tarixda?
Yani kim idi bunlar kaytarıp atıyordunuz? Resulullah'ın 21 yıl düşmanı kıyan kişilerdi. Bir ağız malamat kımadı. Bir ağız onlarını sökmedi. Köyümedi. Azatçılar dedi. Bunday muamele buradalar fakat yine nebevi ahlak egesinden yine sadır buluşu mümkün idi. Beşinci matlab, havazın asırları. Havazın asırları. Hunayn gazatıdan keyin juda katta gazatlardan siyratda bo'lib o'tgan juda katta bir Havozin 20 ming qo'shin bilan chiqadi. Musulmonlar 12 ming qo'shin bilan chiqadi. Jangni avvalida Havozin g'olib bo'ladi. Musulmonlar tarqab ketadi, mag'lub bo'lib. Keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ko'rsatgan shijoati tufayli yana mag'lubiyat g'alabaga aylanadi. Jang nihoyasiga yetdi. Havozin qabilasi Hunayn g'azotiga o'zini hamma narsasini olib chiqqan edi. O'zlari bilan ayollari, bolalari, qo'y, qo'zilari, oltin, kumush hamma yog'ini olib chiqqan edi. Bu qo'shinning amiri Malik ibn Auf orqada bola chaqalari, moli dunyosi tursa, qo'shin mag'lub bo'lishidan qo'rqib tashlab ketmasdan oxirigacha jang qiladi degan fikrni olib chiqqan edi. Hamma yog'ini olib chiqishgan edi. Va mana endi butun boshli qabilani ayolları, bolaları, boylikları, çorvaları, hemen asıl Müslümanların kolu götürdü. Cüde katta ölçüye düştü. Asıl ayol ve bolalarının adadı 6.000'den 8.000 geçedi ilerdi. Özür karın, avvali gazetlerde müşriler Badr'ge 1.000 tekeldi, Uhud'ge 3.000 tekeldi, Handak'a 10.000 tekeldi. Ha bu yöde asıl tüşkanlarında özü adadı 10.000 getirdi. Bu hakikatten katta bir boyla gidi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem g'animalarni hammasini tarqatib bo'ldi. Har bitta jamoa, musulmonlardan bo'lgan jamoa olgan narsasiga rozi bo'ldi. Bu yerda asosiy g'animani bir qismini olganlarmi yoki 5dan birini bo'lib berilgan kishilarmi, muhimi hamma payg'ambarimizga sollallohu aleyhi ve sellem qilgan ishidan rozi bo'ldi. Mana endi payg'ambarimiz sallallohu aleyhi ve sellem Makka ga qaytib ketayotgan bo'lib turgan paytda hech kim kutmagan bir ishi bo'ldi. Ölceler üşlep durulgen Cuorana Vadisi'ye mana şu gazatta mağlup olup kaçıp gitken Havazin kabilesinden elçiler gelişti. Bu cemaatçide Havazin'in barca urguları bağırdı. Fakat sakif yoktu. Mana Hunayn gazatıdan iki ay ötüp Peygamberimiz ganimelerin tarikatı boğuldu. İki ay üşlep durdu. Bu Havazin kaçıp Taif Fikir Bekir'e o geldi. Ular ayolları, farzandları, bol çorvaları, hamma narsasini yo'qotib, Saqif bilan Toifga kirib yashiringan edi. Ammo chiqib urushgani quvvati yetmadi. Agar shunday qolib ketsa, bolachaqa moli dunyosi tarqab ketsa, bular Toifda Saqif qabilasi bilan qochoqdi singari umrini oxirigacha yashash kerak. Butun bir qabila yo'q bo'lib ketishdi arafasida. Ular maslahatlashdi. Ayollar, bolalar yo'q. Moli dunyo yo'q. Qana qilib hayot kechiramiz. Bundan keyin ahvolimiz nima bo'ladi? Payg'ambarimizning oldiga kelishlikka qaror qilishdi. Hamma yog'ini oldirib bo'lib 2 oydan keyin. Ey Muhammad, deyishdi sallallohu alayhi vasallam ular. Bizga rahim qil. Na ayol bolalarimiz qoldi, na chorva, na mollarimiz qoldi. Bizga rahming kelsin. Holat shunday bir noqulay holatki Payg'ambarimiz tarqatib bo'ldi hamma yo'ni. Endi bular kelib yananib turibdi, bizga rahim qiling deb. Kim edi bular? Dushman edi bular. Nima endi senlarga rahim qilishim kerak? Desa aqldan bo'laveradi. 20 ming qo'shin bilan chiqishdingmi menga? Nima endi senlarga men rahim qilishim kerak? Desa aqldan bo'ladi. Siz bilan biz aqlimizdan bo'ladi. Ammo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hozir aytganimizdek, nafaqat musulmonlarga, nafaqat mushriklarga, nafaqat inson zotiga, butun olamlarga rahmat bo'lib kelgan edi. Nima dedi? Nima dedi? Vallohi dedi, bu joyda men faqat sizlarning kelishingizni kutib turdim. Sizlarga rahim qilishni xohlayman. Ya'ni bir oydan ko'proq vaqt sizlarni kutdim. Toifni qamal qildi, 20 kun o'tdi, taslim bo'lmadinglar. Bu yerga kelib 10 kun kutdim, kelarmikin deb sizlarni, kelmadinglar. O'ljalarni bo'lib oldim. Odamlarning mulkiga aylandi. Endi hech narsa qila olmayman dedi. Havozinliklar ey Muhammad, bir yo'lini qilgan deydi.
Yana qaytarib aytaman. Tarqatib bo'ldi, ish bitdi. Odamlarning mulkiga aylandi bu narsa. Payg'ambarimiz noqulay holatda qoldi haqiqatan. Chunki bir tomoni ber desa musulmonlarning mulki, ikkinchi tomondan ketaveringlar desa Xavozin qabilasini qalbini ulfat qila olmay qoladi. Payg'ambarimiz aytdi ularga, sizlarga qaysinisi sevimliroq? Ayol va bolalarmi yo mol va dunyoingizmi? Hammasini qaytarib bera olmayman dedi. Ikkisidan bittasini tanlanglar. Ular la na'dilu bil hasabi shay'a. Nasl nasabimizga biror narsani teng qilmaymiz dedi. Ya'ni ayol va bolalarimizni qaytarib bering dedi. Payg'ambarimiz endi mana shu dushmanlarini ishini, muammosini hal qilishligi uchun qani yo'l ko'rsatyapti. Odamlarni yiqqanimda turib shu gapingizni aytinglar dedi. Payg'ambarimiz odamlarni jamlanishga buyurdi, yig'ilishdi. Xavozinlar turib boyagi gapini qaytarishdi. Bizga rahim qilinglar. Bizga rahim qilinglar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam turdilarda o'zi amaliy bir ularga namunani ko'rsatdi. Qol nabiy sollallohu alayhi vasallam amma ma kana li va li bani Abdul Muttolib fa huwa lakum. Menda nima bo'lsa, ayol va bolalardan asrlar. Va Abdul Muttolib urug'ida nima bo'lsa, bas u hammasi sizlarga dedi. Bu yerda turgan muhojirlar tushunishdi. Ishorani. Ya'ni payg'ambarimiz shijoatlantirmoqchi. Ular ham turdida bizda nima bo'lsa, ayol va bolalardan u ham sizlarga dedi. Shunda Uyayna ibn Hisn, G'atafonning sayyidi. Bu jang bo'lganda qochib ketgan odam edi, keyin kelib G'atafonning kattasi bo'lganligi uchun payg'ambarimiz unga katta miqdorda bir boylik bergan edi. Uyayna turdida men degan narsa sizlarga emas. Bermayman shu narsani. Uyaynanish ishidan shijoatlangan Banu Sulaymning sayyidi Abbos ibn Mirdas ham menda yanasi ham sizlarga emas dedi. Ammo Banu Sulaym o'zini sayyidiga itoat qilmadida bizda nima bo'lsa Banu Sulaymda u Rasulullohga deyishdi. O'zlarini sayyidiga itoat qilishmadi. Abbos ibn Mirdas meni xor qildinglar dedi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam demak va juda ko'p musulmonlar deyarli hammasi qaytarib berdi. Faqat yana ikkita odam. Aqro ibn Habis va Uyayna ibn Hisn. Bular qaytarib bermadi. Bo'pti endi shunchasi qop berdik. Qop turolsin deb yo'g'ayim, rozi bo'linglar bu yo'g'iga. Dedim payg'ambarimiz. Aytdi-ku, asrni ozod qilishlik, asrga yaxshi muomala qilishlik payg'ambarimizning sunnati edi. Payg'ambarimiz ikkalani chaqirib turib, asrlarni ozod qilib olinglar dedi. Desa, ya Rasululloh, bizning mulkimizga aylan. Payg'ambarimiz ozod qilinglar, sizlarni rozi qilaman dedi. Desa u yana qancha berasiz? Ya'ni katta ish qilib qo'yib olganda, o'zi qochib ketgan, o'zi jang bo'lgan o'zi. Payg'ambarimiz har bitta odam boshiga to'ttadan tuya beraman dedi. Roziman dedi, qaytarib berdi. Yana qaytarib aytamiz. Dushmanini to'laligicha ustun g'olib bo'lib, ayol bolalarini hammasini asir qilib olib, biror bir tarixda, insoniyat tarixida ozod qovarilganligi ko'rilganmi? Bizi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam olamlar uchun rahmat bo'lgan payg'ambar. Mana payg'ambarimiz shu ishi bilan ikki tomonni rozi qildi. Xavozinga oilasini, bolachaqasini qaytarib berdi. Musulmonlarni esa qolgan molni olib qolib, Allohning roziligi uchun asrlarni ozod qilishlikka ko'ndirdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bu ishi tamomiy hikmat edi. Chunki mana shu ish bilan Xavozin qabilasi qalbi ulfat qilindi. Keyinchalik bular ham islomni qabul qilishdi. Rasulullohning maqsadi birodarlar bir qavmni egallab, qirib tashlash yoki yerigiga olib, boyligini qo'lga kiritishmas edi. Rasulullohning maqsadi odamlarni hidoyatga boshlash edi. Xavozinlar ham Muhammad alayhisalom oddiy qo'mondan, oddiy boshliq emasligini tushunib yetishdi mana shu ishdan keyin. Mana endi darsimizning nihoyasida 6-chi matlab. 6-chi matlab. Sumoma ibn Usol. Banu Hanifa urug'ining kattalaridan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yuborgan sariyalardan biri jangdan qaytib kelyapti, bir odamni asir qilib tutib kelishdi, lekin kimligini bilishmasdi. Uni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldiga olib kelganlarida kimni asir qilganlarini bilasizlarmi? Bilasizlarmi bu kim? Bu kishi kim dedi? Ya Rasululloh bilmaymiz.
Bu Banu Hanifa'nın sayyidi Sumama ibn Usaldı. Sumama müşrikidi. Umra qilgani Makka'ga ketayotganida qaytib ketishlikda payg'ambarimizni Madinaga kirib qatl qilmoqchi bo'lganida. Mana shunday bir buzuq niyat bilan ketayotganida. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam musulmonlarga ahsinu asaro. Bu asrga yaxshi muomala qilib qo'yinglar dedi. Hamda sahobalar payg'ambarimizning buyrug'iga muvofiq masjid eshigi oldida bog'lab qo'yilgan sumomaga nihoyatda chiroyli muomala qilishdi. Ikki mahal, uch mahal sut olib kelib berishardi. Asr bo'lib o'tiribdi. Musulmonlarning masjiddagi Qur'onini eshityapti, musulmonlarning xulqini, musulmonlarning muomalasini ko'ryapti. Payg'ambarimiz ertasi kuni kelib, "Ma indaka ya Sumoma?" "Ey Sumoma, senda nima bor?" dedi. Ya'ni menga aytadigan gaping bormi dedi. Sumoma aytdi, qavmining sayyidlaridan. "Ya Muhammad, indi xoyir. Menda yaxshilik bor" dedi. "In taqtul taqtul zadam." Agar o'ldirsang qon egasini o'ldirasan. Ya'ni Banu Hanifa keladi meni qasosim olgani. Va in ta'fu ta'fon shakir. Agar avf qilib qo'yib yuborsang, yaxshilikda biladigan shokir odamni qo'yib yuborasan. Va in kunta turid malan fas'al minni ma tasha. Agar pul kerak bo'lsa, mol kerak bo'lsa, xohlaganingcha so'ra. Rasululloh indamasdan ketdi. Ertasi kuni keldi. Payg'ambarimiz yana so'radi. Ma indaka ya Sumoma? Nima gap bor? Sumoma kechagi gapini qaytardi. O'ldirsang qasos oladiganlarim bor. Qo'yib yuborsang yaxshiligini unutmayman. Agar pul kerak bo'lsa so'radi. Payg'ambarimiz ikkinchi kuni indamasdan ketdi. Uchinchi kuni kelib so'raganida yana shu gapini qaytardi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qo'yib yuboringlar buni. Qarang. Payg'ambarimizni o'ldiraman deb kelgan niyatdagi odamni qo'yib yuboringlar dedi. Urmadi, so'kmadi. Qo'yib yuboringlar. Qo'yib yuborishdi. Nandaroqqa bordi. G'usl qildi. Keldi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam oldida shahodat kalimasini aytib musulmon bo'ldi. Bu Rasulullohning qilgan muomalasidan, musulmonlarning xulqidan mana shunday bir ta'sirlangan edi. Payg'ambarimizga aytdi. Yo Rasululloh dedi. Madinaga kelganimda men uchun sizning yuzingizdan ko'ra yomonroq yuz yo'q edi. Men uchun sizning diningizdan ko'ra yomonroq din yo'q edi. Men uchun shahringizdan ko'ra yomonroq shahar yo'q edi. Endi esa Allohga qasam, men uchun sizning yuzingizdan sevimliroq yuz yo'q. Sizning diningizdan ko'ra sevimliroq din yo'q. Sizning shahringizdan ko'ra sevimliroq shahar yo'q edi. Ya Rasululloh, sizni askarlaringiz meni asir olganda men umra qilgani ketayotgan edim. Nima qilay, buyuring dedi. Islomini qarang, buyuring deyapti. Darrov buyuring deyapti. Payg'ambarimiz uni muborakbod etib, umrasini ado qilishga buyurdi. Makkaga kelib, umra qildi, Banu Hanifani sayyidi. Quraysh chiroyli kutib oldi. Ammo talbiya aytib turib, islom talbiyasini aytganda, diningdan qaytdingmi deb so'rashdi. Yo'q, Rasulullohga iymon keltirdi. Men musulmonman. Bunga biroq da'vat qildimi? Biroq masala qilib berdimi? Buro aql o'rgatdimi bunga? Bunga nima muomala qilindi? Hech narsa qilinmadi. Bunga hech kim aql o'rgatmadi, to'sib olib masala qilmadi, bo'g'ib gapimni eshitasan demadi, o'zini aqlli qilib ko'rsatmadi. Xulqi bilan da'vat qilib qo'yildi. Banu Hanifaning eng katta arab qabilalaridan bittasini sayyidini xulqi bilan musulmonlar da'vat qilib qo'ydi. Mana shu o'rinda Umar ibn Xattobning so'zini eslasak, ayni o'rni bo'ladi. Umar ibn Xattob aytgan edi. Allohning diniga jim turib da'vat qiluvchi bo'linglar. Allohning diniga jim turib da'vat qiluvchi bo'linglar. Ya amiral mu'minin, qana qilib jim turib da'vat qilamiz? Xulqinglar bilan dedi. Tushunarlimi? Din haqida gapirib, axloq haqida gapirib, lekin o'zimizda bu narsa ko'rilmaydigan bo'lsa, taqvo haqida gapirib yoki sunnat haqida gapirib o'zimiz uni teskarisini qilayotgan bo'lsak, bizni da'vatimizga foydasi yo'q. Demak, xulq bilan da'vat qilindi. Kim? Sumoma ibn Usol. Sumoma ibn Usolni musulmon bo'lganini bilgan mushriklar qamab qo'yishdi uni. Chunki musibat ularga. Agar Sumoma islomga kirsa, borib Banu Hanifani da'vat qilib, Banu Hanifa ham islomga kirsa, Muhammad alayhisolamning quvvati ko'payib, kuchayib ketadi. Shunda Sumoma asir turgan holda Banu Hanifaga xabar yubordi.
Bir dona ham don jo'natmaylar Makka'ga. Yamama yerleri, Banu Hanife yerleri, bu ekin tikin don dun usadigan joydi. Makka'ga asosan don dun shu joydan keladi. Endi qavmini sayyidini qomab qo'ydi, sayyid buyurdi. Bir dona ham don kelmadi. Makka'da ocharchilik bo'lib ketdi. Qo'yib yuborishdi. Sumon mana qo'yib yubordik seni, bizga don jo'natavergin endi. U ketyapti nima dedi? Allohga qasam, to Rasululloh ruxsat bermagunicha Yamamadan bir dona ham don kelmaydi sizlarga dedi. Payg'ambarimizning unga qilgan go'zal muomalasi shunday bir ta'sir qildiki, islomga kirdi. Dinda sobit bo'ldi. Endi payg'ambarimiz aytmagan bo'lsa ham, Rasulullohga dushman bo'lgan qavmga qarshi bir ish qilyapti. Bu ishida birodarlar o'ziga ham ijtimoiy ham iqtisodiy zarar bor. Ijtimoiy zarar Quraysh kattalar bilan muomalasi bo'ladi. Iqtisodiy zarar ha tijorati bo'g'iladi. Ammo uning islomi haqiqiy edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan itoati komil edi. Unga buyurmasa mana shunday bir ishni qildi. Demak birodarlar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam asrlarga qilgan muomalasining ayrim ko'rinishlari mana shulardan iborat bo'ladi. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa la aqibatu lil muttaqeen wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatıdaki rahmet de namlanırken dersimizin bugün 30. 30 cümadan beri Kur'an'daki bitti kelime, rahmet degen kelimenin tafsirini körü yapmaz. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qo'lida turgan asrlar. Rasulullohning ularga qilgan muomalasi. Bugungi suhbatimiz mana shu haqida bo'ladi. Milodiy 1099-yilda salbchilar Quddus shahrini qo'lga kiritishdi. Salbchilar shaharga kirganlaridan keyin bir chekadan hammani qatl qila boshladi. Musulmonni ham, yahudiy ham, yahudiylarni ham. Quddus haqiqiy qirilni baroq joyga aylandi. Men hozir sizlarga keltirib berayotgan bu ma'lumotlar ana shu g'arb tarixchilarini kitoblaridan olingan ma'lumotlar. Tongga borib shahar aholisining deyarli hammasi qirib bitildi. Deyarli hammasi qirib tashlandi. Tarixchilarning so'zlariga qaraganda shu kuni 10 mingdan ortiqroq kishi qatl qilindi. Bu salb yurishlarining tarixi deb nomlanadigan Manuso degan tarixchining kitobidan keltirilgan ma'lumot. Ana shu davrda yashagan kishilardan fransuz tarixshunosi bu ruhoniy ham bu kishi Wilhelm Tirski degan odam ekan 1130-yillarda yashagan. U shunday deydi. Mana shu Quddus musulmonlarning qo'lidan nasroniylarning qo'liga o'tgan kunda qanday bir vahshiyliklar sodir qilindi nasroniy ritsilari tomonidan. Ana shu kunni tasvirlab mana shu fransuz ruhoniysi tarixchisi shunday deydi. Har tarafda o'ldirilgan va uzib tashlangan odam a'zolariga qarab kishi dahshatga tushar edi. Yer qon bilan bo'yalgan. G'olib askarlarning boshdan oyoq qonga belanib turganligini ko'rishlik kishini dahshatga qo'rquvga solar edi. Shu kuni 10 ming kishi qatl qilindi. Qo'shinning qolgan qismi esa shahar bo'ylab tarqab ketdi. Ular o'limdan qo'rqib o'z uylarida yashirinib olgan shahar aholisini tor ko'chalardan xuddi hayvonni sudragandek olib chiqib, boltalar bilan chopdilar. Qolganlari esa guruhlarga bo'linib, uylarga bostirib kirib, undagi hammani olib chiqib, chopib tashlar yoki baland joydan pastga uloqtirishar edi. Uyni esa o'ziniki qilib, undagi barcha narsani o'zining mulki deb e'lon qilar edi. Ular hali shahar qo'lga kirmasidan avval kim nimani bosib olsa, mana shu narsa uniki deb kelishib olishgan edi. Shuning uchun shaharni sinchkovlik bilan aylanib chiqishdi. Har bir ritsir bosib olgan joyiga, uyiga o'zining qalqonini yoki biror bir boshqa narsasini ilib qo'yar ediki, toki bu joyning egasi bor, bu yerga kirmanglar degan ma'noda. Bu ana shu davrda yashagan fransuz tarixshunosining aytgan so'zi. Bu ularning holati. G'olib bo'lgan xalqning ustidan yurgizgan siyosati bu ularning holati.
Ama İslam bütünlüğü başka narsa. İslam vakıyı din. Hayatta bo'layotgan her bitta muammoni İslam bir ajib güzel suratda hal qiladi. İslam dini özünün şeriatida amalga oshirib bo'lmaydigan, qilib bo'lmaydigan chiroyli hayoli narsalarga targ'ib qilmaydi. Asr olishlik, musulmonlarning qo'lida asr turishligi bu ana shu davrda bo'lgan haqiqat. Bundan qochishning iloji yo'q. Jang bo'lgan o'sha davrda, demak asrlar ham bo'lgan. Kofirlardan ham musulmonlar asr olishardi. Endi mana shu kofirlar asr olgan musulmonlarga almashtirishlik uchun bu kofir asrlar musulmonlarning qo'lida bir muddat turishligi kerak. Xo'p, Rasululloh davrida musulmonlarning qo'lida turgan asrlarga qanday muomala qilingan? Mana endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam asrlarga qanday muomala qilgan? Musulmonlar fe'lan birinchi marta mana hammamizga ma'lum Badr g'azotida mushriklar bilan to'qnash kelishdi. Jang tugadi, musulmonlar yengdi, mushriklardan 70 kishi musulmonlarning qo'liga asir bo'lib o'tdi. Va mana shu birinchi asirlar qo'lga tushirilgan kundan boshlab Rasululloh islomda asirlarga qanday muomala qilishlik kerak, birinchi kundan belgilab berdi. Payg'ambarimiz aytdilar: "Istavsu bihim xoyro." Ularga yaxshi muomala qilinglar. Ko'ring, 13 yil Rasulullohga dushmanlik qilgan mushriklar mana endi asir tushib turishibdi. Manda har qancha alamini, har qancha qasosini olishi mumkin bo'lgan holatda Rasululloh aytibdilar, mushrik ular hali. Asirlarga yaxshi muomala qilinglar. Eng muhimi bu aytib qo'yishi ham bitta narsa. Eng muhimi bu aytilgan narsa, birodarlar, asirlarga qilinadigan chiroyli muomala quruq gap emas. Aytib qo'yilib amal qilinmaydigan quruq chiroyli so'z emas. Balki ayni haqiqatga aylandi bu narsa. Yumshoqlik, shafqat va rahmat to'lgan qalbdangina sodir bo'ladigan ko'rinishlar majmuasidan iborat bo'ldi payg'ambarimizning hayoti. Inshaalloh bu matlabni quyidagi qismlarga bo'lib o'rganamiz. Birinchi matlab. Asrlarni taomlantirishlik. Qarang, asrlarga taom berishlik haqida Alloh taolo Qur'onda oyatlar nozil qildi. Asrlarga ovqat yegizishlik haqida Qur'onda oyat bor. Astaidu billah va yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan va yatiman va asira. Inson surasi. Alloh taolo o'zini solih bandalarini maqtab aytadi va taomni suyib xohlab tursalar-da o'zlari yemasdan miskin, yetim va asrlarni taomlantirurlar. Birodarlar, asrlar, musulmonlarning qo'lidagi asrlar bu mushriklar. Musulmonlarga qarshi qilich ko'tarib kelgan kofirlar. Mana shu kofirlarga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qanday muomala qilishni kerakligini mana shu oyatni o'qib berdi va musulmonlar qanday muomalada bo'lishni kerakligi hammaga ma'lum bo'ldi. Kofir bo'lgan asrlarga o'zi xolab turgan ovqatini bergan musulmonni Alloh taolo maqtayapti. Ibn Abbos roziyallohu anhu aytadi. Badr kunida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sahobalarni asrlarga ikrom ko'rsatishlariga buyurdi. Sahobalar tushlik ovqatini o'zlaridan avval ularga, asrlarga berardilar. Ya Alloh, bu asr bu. Asr o'lib qolmaguncha bersa bo'laveradi. Umuman bermay qolsa bir kunga o'lmay ham yuraveradi. Ammo shariatimiz rahmat dini, rahmat shariat ekanligini ko'raylikki, o'zi yemay turib asrga ber deyapti payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Bu qanaqa xulq bu? Said ibn Jubayr, Ato, Hasan va Qatodalar ham mana shundayga o'xshagan so'zni aytganlar. Ibn Jurayj aytadi, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam davrida asrlar faqat mushriklardan bo'lardi. Abu Bayt aytadi, mushrik asrlarga ihson qilgan kishilarni Alloh taolo mana shu oyatda maqtadi. Mushrik bo'lgan asrlarga yaxshi muomala qilgan, taom bergan musulmonlarni Alloh taolo maqtadi. Endi bu o'rinda sahobalar bo'pti, bularga ovqat berishimiz kerak ekan deb turib, o'zi yeb oshib qolganini berishgan emas. O'zida bor narsaning eng zo'rini bergan. Aytayapmiz, o'zi xohlab tursa-da Alloh taolo nima deyapti? Asrlarga beradi, miskin bechoralarga beradi bu musulmonlar. Va o'zida bor bo'lgan ovqatni zo'rini asrga berishligini Rasulullohning so'ziga amal qilishlik deb bilishadi.
Mus'ab ibn Umayr. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning Madinaga Munavvar yuborgan birinchi elchisi. Uning ukasi Abu Aziz hikoya qilib shunday deydi. Mana o'tgan darsimizda aytdik, Abu Aziz Mus'ab ibn Umayrning ukasi edi. Asr tushdi Badrda. Mana endi mana shu Abu Aziz mushrik holda turganida bo'lgan ishni hikoya qilib beryapti. Meni Badrdan olib kelganlarida men ansorlardan bo'lgan bir jamoa qo'lida edim. Ular ansorlar. Tushki va kechki ovqat vaqti bo'lganida ular nonni menga berishib, o'zlari xurmo yeyishardi. Ya'ni xurmo serob narsa, non unchalik emas. Hani o'zlari nonni afzal ko'radi, nonni asrga berib turib, o'zlari xurmoni yeradilar. Chunki bu ishni ularga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam buyurgan edi. Qaysinisi bo'lmasin, ular nonni menga berishardi. Men esa uyalib qaytarib berar edim. Ular esa nonga tegmasdan yana qaytarib qo'limga berishardi. Ibn Hisham aytadi. Badr kunida Abu Aziz, mana shu Abu Aziz, hozirgi hikoya qilayotgan Abu Aziz. Qurayshning bayroqdorlaridan biri edi. Ya'ni bu oddiy kishi emas. Musulmonlarga adovat qattiq bo'lgan kishilardan. Bir qo'shinni bayrog'ini ko'tardimi? Demak, bu bayroqni ko'targan odam dushmanga nisbatan adovat qattiq va qavmni shijoatli kishi bo'ladi. U to'g'ri kelgan odam bayroqni ushlamas edi. Mana shunday kishi bo'lsa ham payg'ambarimiz unga qanday muomala qilishni buyurdi? Go'zal lutf bilan muomala qilishni buyurdi. Bu Abu Aziz kim bo'lishidan qat'iy nazar umumiy asirlarga qilinadigan muomala o'zgarmadi. Asirmi? Unga yaxshi muomala qilinishi kerak. Ikkinchi matlabimiz asirlarning kiyimi. Musulmonlar asirlarga faqat ovqat berishlik bilangina kifoyalanishmadi. Balki kiyim ham berishdi. İmom Buxoriydan keltiriladi. U kishi o'zini kitobida bir bobni asirlarni kiyintirish deb nomlagan. Shu bobda keltirilgan hadisda Jobir ibn Abdulloh roziyallohu anhu shunday deydi. Badr kuni bo'lganida asirlar olib kelindi. Abbos ham olib kelindi. Uning ustida ko'ylagi yo'q edi. Ustida ko'ylagi yo'q edi. Unga Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir ko'ynak qaradi, ko'ynak qidirdi. Abdulloh ibn Ubayning ko'ylagi unga to'g'ri kelishini topishdi. Payg'ambarimiz ana shu Abdulloh ibn Ubayning ko'ylagini mushrik bo'lgan, asir bo'lgan Abbos ibn Abdul Muttolibga kiydirib yubordi. Yana Hunayn kunida Xavozim qabilasidan musulmonlarga asir tushdi. Ularda ham ayrimlarning kiyimi yo'q edi. Payg'ambarimiz sahobalardan biriga buyurdi, Makkaga borib kiyim olib keldi asirlarga. Toki asirlar musulmonlarning oldidan faqat nima bilan chiqsin? Kiyimli holatda chiqsin. Birodalar, bu tarixda bo'lgan emas. Asirga o'zi yeyotgan ovqatni zo'rini berishligi. Asirni kiyimi yo'q bo'lsa, unga bor boshqa shahardan kiyim olib kelib kiydirib qo'yishlik. Biz bunga o'xshagan rahmat ko'rinishlarini 30 darsdan beri o'qib, qayta-qayta eshitib o'rganimizga oddiy narsaga o'xshab ko'rinyapti. Lekin darsimizning boshida salibchilarni 1099-yilda qilgan ishini o'qib berdimki, shunga taqqoslaylik. Ular kim u? Musulmonlar kim? Uchinchi matlab. Uchinchi matlab asirlarning turadigan joylari. Mana asir qilich ko'tarib kelgan, musulmonlarga qarshi bo'lgan. Mana asir tushdi. Asrlarning holati bir komil bo'lishi uchun musulmonlar asrlarni ikkita joyda ushlab turishdi. Yo masjidda, yo o'zlarining uyida. Masjid musulmonlar uchun eng pokiza, eng oliy maqom. Mana shu joyda ushlab turishdi. Bundan maqsadi nima edi? Maqsad musulmonlarning xulqini ko'rsa, ibodatini ko'rsa, shoyat Sumoma ibn Usolga o'xshab turib, nima bo'lsa, ta'sirlansa, qalbiga iymon kirsa. Endi asrlarda sahobalar o'zlarining uylariga olib ketishligi ularga ko'rsatilgan katta bir ikrom hurmat edi. Hasan Basridan rivoyat qilinadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir kishiga, musulmonlardan bo'lgan bir kishiga aytdi. Unga asrni qo'liga berib turib, ahsin ilayhi dedi. Rasululloh sahobaning qo'liga asrni berib, chiroyli muomala qil bunga deb berdi. Bu asir kim edi? Asir olgan kishining mulki.
büyümü, agar kere bosa kulu halası. Mana şu asirge çırali muamele kıldıdı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Asir bir gün türedi mi, iki gün türedi mi, bu Müslüman hakikaten bir güzel çırali muamelanı kılar. Törtüncü matlab. Asırlarga aziyet yetkizmezlik. Asırlarga aziyet yetkizmezlik. Azap vermezlik bizi tırla etkende. Sağlam, fitretli adam, özüge hoşagen başka bir adamga aziyet yetişliğini haklamaydı. Hatta hayvangayam, parandagayam, darrandagayam aziyet yetişliğini haklamaydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarını rahmetli buluşuk terbiye kıldı. Cerir ibn Abdullah raziyallahu anhu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den hadisini rivayet kıladılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunu dediler. İmam Buhari'den bu hadis. Men la yerham annase men lem yerham innase lem yerhamhullahu azze ve celle. Kim odamlarga rahim şafkatli bulmasa Allah onge rahim şafkat kımiydi. Kaytaraman. Kim odamlarga rahim kılmasa Allah azze ve celle unga ham rahim kımiydi. Men lem yerhamil muslimine dedi mi hadiste? Kim Müslümanlarga rahmet kımasa dedi mi? Nima dedi? Odamlarga dedi. Böyle Müslüman kafirde bacıratmadı. Odam bolası var mı? Agar unga rahim şafkatli bo'lmasang, Allah senga ham rahim şafkatli bo'lmaydi. Bütün odam zotiga rahim şafkatli bo'lishlikda sahobalar hammaga ibrat bo'ldi. O sahabaların roparasında turgan bu adam Müslüman mı, kafir mi, müşri mi, macus mu, yahut mu, farksız. Hammasi rahmeti bir kıl buldu. Ular bana şu rahmet degen narsani özlerinin hayatı da ameli surette kürsetişti. Bana ettik, Badr gazatıda Müslümanlar ikide müşri yiğitini tutup gelip sorak kılıçtı, uruştu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlarını bu işten ne kıldı? Kaytardı. Mümkünmezse de. Ve halen ki bu ikide yiğit düşman koşunu denedi. Düşmanı haber alıp geçtiği için ve su bulan kuvvetlendirişi için. Kegen yiğitler dedi. Ama bana şunlarla hem Peygamberimiz azabla şeyden ben kıldı. İmam-ı Malik'den soru soruştu. Eğer düşman hakkında malumat alış imkanı bulsa asırını azablaş mümkün mü? Şunlarla gel. Eğer düşman hakkında malumat alış bir kere bulsa tutup alıngan asırını azablaş mümkün mü? İmam Malik cevap verip etti. Bu nasıl hakkında bransı işitmedim dedi. Asır kişiye yumuşak muamalada buluştuk. Beşinci metle. Ne mani mani yaplaştık? Avukat veriş, kiyintiriş, cevap veriş, azablamaslık. Beşincisi asırlarga yumuşak, mulayim muamalada buluştuk. Asır adam hatırcan buluş için, özünü bir amaliydi his kılıştık için Müslümanlar onge yumuşak muamele kılışları gerek. Hatta Peygamberimiz asır kişi sorakka tutulup, saval köp verilip, malallandırı varışlığını Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem haklamasıdır. Bu nümeni belgesi, Peygamberimizin hakiki bir bağrı keyinliği ve rahmetinin ülkenliğini belgesi. Ve bu rahmet hemen nisbet. Sahih Müslüm'den getirildi, İbn-i Alim Nuhsayn raziyallahu anh'ın rivayet kıladı. Sakif kabilesi Banu Uqayl kabilesinin ittifakdaşlarıydı. Sakif kabilesi Peygamberimizin sahabalarından iki kişinin asır alıştı. Yani sahabalar kan boyaki Sakif'in ittifakdaşı boyken Banu Uqayl'dan bir adam tutu aldı. Onların ittifakdaşları kıyan işi için. Hal iki kişinin tutup gelişkeni de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun aldığını tutup gitti. Ey Muhammed, ey Muhammed dedi. Resulullah gelip ne işin var dedi. Menenim için tutturursalar dedi. Peygamberimiz ettiler. Seni ittifakdaşların sakif kılgeni üçün dedi. Sonra Peygamberimiz yine ketti. Yine çakırdı. Ey Muhammed, ey Muhammed dedi. Resulullah ile hatip geldi. Ne halçatın var? Men açman dedi. Men çankağman dedi. Resulullah ettiler. Bu senin hakkın dedi. Ha da şanlık. Bu senin işin, senin hakkın dedi. Avukat verdi, su verdi. Dikkat kılın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devletinin rahbarı.
Davlatın birinci kişisi. Asıl olup baylanıp oturulgan kişi bu boşlukka fakat ismini özünü ait yaptı. Ey Muhammed diye yaptı. Bırak bir künyanı koşma yaptı. Künya koştuk, hürmet yüz aslan boladı. Palancının atası değiştik, hürmet. Doğrudan doğru atını ait çakır yaptı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir neçen madde kayıtıp geliyor yaptı. Nimanın alamadı bu. Öyle görürsünüz, aklı sıkmıyordu. Cengde asıl düşken kişi yengen koşununu, komandanını gel, benim alışını müracaat kısa 12 madde, 3 madde kayıtıp gelişliydi. İmam-ı Bayhaqi özünün Şuab-ül İman kitabında kuyudaki hikayeni keltiradı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abul Haysam'a bir asırını verip onge çırali muamela kılıçdığını büyürdü. Asırını Abul Haysam'a üyüge alıp vardı. Sonra asırıya karab durup Resulullah senge çırali muamela kılıçdığını büyürdü. Bas sen Allah'ın yüzü için azatsan. Asırga kılınadigan en güzel muamelanı, en zoru kaysa. Ay başından tılla çeşkeniz diyen o nüme o? Asır. Bunge kılınışı mümkün bogan en katta yakşilik, en katta körsatışı mümkün bogan rahmet nüme bu? Azap bol işte. Resulullah senge çıralı muamele kılışımı büyürdü, sen Allah'ın razılığı için azatsan dedi. Yine bir rivayete getirildi. Sen Allah için azatsan ve muamele bir kısmı hem senge de vardı. Kimga? Asırga. Atilachi, yer yüzüde shunga o'xshagan narsa bo'lganmi? Mana akalar, darsimizni boshlab nasroniylarni qilgan ishini o'qib berdim. Bu yaxshi muomala qilish emas, tek qo'yganda ham katta gapida. Ayollarni ham, yosh bolalarni ham, qaralarni ham ayamasdan olib chiqib chopishdi. Choppagani baland joydan irg'itishdi pastga qarab. Mol mulkiga ega bo'lishi uchun. Ha bu yerda musulmonlar o'zini mulkiga o'tgan asrni Allah'ın razılığı için azat kıyanı yetmeyendik, malını bir kısmını yamunki kolu gibi yeri yaptı. Çünkü Peygamberimiz yakşı muamela kıldı gene. Altıncı matlab, asırların insani şuurlarını ihtiram kılıçdik. İslam dini, adam zatının kadrını köterdi. Adamlar Müslüman mı, ya ki kafir mi, farksız, onların insani hıstıyuları kattık ihtiram kılındı. Rasulullah'ın hayatını karasay biraderler, cüde köp bunge bir ibretli bugün misallarını köremiz. Bu iş anıksa uruşlardan keyin, kıyın halatta yakkal közge taşlanadı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, asir, ayol ve bağlalar bilen kılgen muameleleri, âli ve hakiki manadaki insani muamele buluşunu talim verdi. Şunun için asir geçişken olsa bir ayol, bolası bilen, ona bilen bolan acılaştıydı Peygamberimizin man kaldı. Çünkü onanı boladan acet olduğun bu ses, onanı kalbini moladı. Abu Ayyub Ansari'den ukşet ediler. Men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şunu dediğinden de işitken ben. Men farraka bayna validetin ve valediha. Farraka Allahu baynahu ve bayna ahibbatihi yevmal kıyama. İmam-ı Tirmizi'den. Dikkat kılıyla bu. Kim dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona ve bolanı orasını ayrısa yani birbirinden acilatsa Allah Ta'ala kıyamet günü de ana şu kişinin yakşı körgen kişileri bilen ortasını ayırıp koyadı. Kim ona bilen bolanı orasını ayrısa, acilatsa bana şu kişinin Allah Ta'ala yakşı körgen adamları bilen kıyamette birle koymayın. Asir bu yerdir oradalar. Asir. Hazır keltiradigan kıssamız buradalar bu mabahas üçün çıralı bir hatıma buladı. Onda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin asırlarına kürsatken rahmetinin en âli görünüşü namayan buladı. Bahreyn'den düşken asırlardan Abu Usayd Ansari'ye bir nasibet eydi. Abu Usayd Ansari'de kolayca bir nasibet eydi. Ular asırlar saf kılıp terip koyuldu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem boyaya saf durgan asırlarını aldıdan öttük uzat. Asırlarını arasında bir ayol yığılıp durar. Resulullah onu yakarıp ne mi yığılı yapsan? Ayol oğlun Banu Abiske satıp yubarıldı dedi. Yani küçükken balası vardı yanı da kul kulu bunu Banu Abis kabilesi satıp yubardı.
Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima dedi? Endi zamon shunaqa. To'g'ri tushunasan. Urush asrda qul tushadi, qullar sotilib, sho'ri bo'ladi, asr bo'ladi, ilojimiz yo'q, nima qilamiz endi? Peshina ekan dedi bu. Yana bu musulma bo'lib tushgan asr emas edi, musulma emas edi bu. Mushrik bo'lgan ayol edi. Ammo qalbi ezilib turganligini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ko'rib, nima dedi? Voy birodarlar, bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamchi dushman bo'lgan qabiladan tushgan mushrik kofir asrga qilayotgan muomalasi. Endi siz bilan bizga qanchalik rahmatli, qanchalik shafqatli edi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Rasululloh nima dedi? Abu Usaydga qarab turib, boyagi nasibaning egasiga. Ulovinga minasan dedi. Borib o'g'lini olib kelasan dedi. Ulovini minib, borib o'g'lini qaytarib olib kelasan dedi. Abu Said roziyallohu anhu zudlik bilan uni ulovini mindi va borib o'g'lini olib kelib onasiga qo'shib qo'ydi. Endi bu ayolning qalbi taskin topib, ko'z yoshi to'xtashligi uchun o'g'lini olib kelishlikka uzoq masofaga o'zini bitta yaxshi sahobasini jo'natyapti. Kofirdida payg'ambarimiz avvora qilyapti bitta bir ulug' sahobasini. Endi o'z-o'zidan bir savol tug'iladi birodarlar. Insoniyat tarixida jangda g'olib bo'lgan qo'mondon, hech kim tanimaydigan oddiy bir asir ayol uchun, uni ko'ngli uchun, ko'z yoshini to'xtatishlik uchun bitta askarini falon kilometr masofaga jo'natgani bo'lganmi? Bu savolning javobi hammaga ma'lum birodarlar. Hech qachon bo'lgan emas, bo'lmaydi ham. Bo'lmaydi ham. Ha, bo'lishi mumkin. Agar bu qo'mondon Muhammad Mustofa sallallohu alayhi vasallam bo'lsa. Shuning uchun birodarlar, Robbimiz وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ deganida naqadar haq ekanligini yana bir marta guvoh bo'lamiz. Alloh taolo nima dedi payg'ambarimiz haqida? Ey Muhammad, dar haqiqat biz sizni barcha olamlarga faqat rahmat qilib yubordik. Alloh azza va jallani bittagina mana shu oyatini 30 darsdan beri tafsirini ko'ryapmiz. Rahmat degan so'zni tafsirini 30 jumadan beri suhbat qilyapmiz, hali nihoyasiga yetkaza olmadik. Alloh subhanahu va taolo o'zining rahmatiga olgan bandalardan qilgan bo'lsin barchamiz. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.